investor emas yoki yana yani qurilish bilan shug'ullanadigan tashkilot emas. O'zimizni reklama qilishga, ko'rsatishga ehtiyoj bo'lmagani uchun veb-sayt yuritmaganmiz. Ya'ni elchixona bizga aytgan, mana shu korxona dizaynda yordam berishi mumkin sizlarga. Qiymati 350 million dollarlik Smart City'ning ishchi rejasini tayyorlab bergan edik. Lekin uning egasi pul topolmagani bois yerni sotib yubordi. Agar misol uchun shubhali yoki bir narsa qilishi mumkin bo'lsa, u qanaqa bir yer olayotgani yoki joy olayotgani? Biz faqat dizayn ishlarini qilganmiz. Hali qurib bitkazilgan smart shahar yo'q. Sayt yo'qligi meni ham shubhaga qo'ydi. Assalomu alaykum. Nurafshonda shubhali kompaniya aqlli shahar qurmoqchi. Yodingizda bo'lsa, iyul oyi o'rtalarida Toshkent viloyat hokimligi axborot xizmati Nurafshonda AQShning C+H Associates in korporatsiyasi 1600 gektar hududda qiymati 10-15 milliard dollar deya baholanayotgan aqlli shahar loyihasini taqdim etgani haqida xabar bergan edi. Hokimlik tarqatgan axborotga ko'ra, loyiha muallifi sanalmish C+H Associates in korporatsiyasi 40 yildan ziyod vaqt mobaynida dunyoning nufuzli davlatlarida yangi aeroport, mehmonxonalar, universitet, sotuv va xizmat ko'rsatish obyektlari, shuningdek, yangi shaharlar qurish ishlari bilan shug'ullanib keladi. Shu jihatga alohida e'tibor bering. Kompaniya AQShda ro'yxatdan o'tgan, 40 yillik tajribaga ega bo'lgan va yirik loyihalarni amalga oshirgan. Shu xabardan keyin ushbu kompaniya shubhali ekani, uy, bog'cha, yo'l qurishdan nariga o'tolmaydigan milliard dollarlik loyihalar u yoqda tursin, 3.5 million dollardan ortiq yuklamani ko'tara olmaydigan shirkat ekanligi haqida fikrlar bildirildi. Biz Toshkent viloyat hokimligi axborot xizmati rahbari Begzod Qobulov bilan bog'landik. U holatni o'rganib chiqib, javob berishini aytib, qayta aloqaga chiqmadi. Shundan so'ng C+H Associates in korporatsiyasi vakillarini tahririyatga taklif qildik va atroflicha suhbatlashdik. Assalomu alaykum. Muhtar aka, xush kelibsizlar. Bu kompaniya qanaqa kompaniya? Mana kecha hozir ham kirish so'zimda aytdim. Bu kompaniya haqida biz hech qanday ma'lumot topa olmadik, lekin shunga o'xshash kompaniya haqida sayti bor ekan. Mashhur blogger Nikita Makarenko ham o'zini Telegram sahifasida e'lon qildi. Lekin o'sha sizlar bilan dastlabki muloqotda bu mana shu kompaniyani, ya'ni egalari, bu sayt bizga tegishli emas va bizning saytimiz faoliyati to'xtatilgan hozirda, mana shu qaytadan ishga turish ishlar ketyapti degan javobni oldik. Turga mana shu kompaniya bilan ishlashdan avval bu kompaniyani kimligi, nima ishlar qilganligi, ochiq manbalarda o'zi qandayligi, ya'ni o'sha savolim shundaki, bu kompaniya sizlar o'rganib ko'rdinglarmi? Ya'ni sizlar o'zingizlar ishonch hosil qilganmisizlar bu kompaniyaga? Avvalambor assalomu alaykum. Toshkent viloyati hokimiga bizni o'zimizni rejalarimiz haqida taklif bilan bordik. Taklifki, shu bizni tashkilotimiz O'zbekistonda shu bir 2000, 3000, 4000 gektar joyda aqlli shaharcha bo'lsa-yu, u shaharchada deylik, ham odamlar yashaydigan ham sanoat hududlari bo'lsa degan mana shunaqa bir loyihamiz bor. Ya'ni loyihan tashabbuskori bizni tashkilot. Va biz bu yerda bir nechta tashkilotlar bilan muzokaralar olib boryapmiz deyarli 2 yildan beri. Ya'ni bu yerda turk kompaniyalari qatnashyapti. Bu yerda yana bularni kompaniyalarini ham bizga taklif bilan kelishdiki, biz ham bu yerda arxitektura ishlari bilan sizlarga yordam berishimiz mumkin deb. Keyin mana bugun ham boshqa koreyalik kompaniyalar bilan gaplashyapmiz. Ya'ni bu aslida loyiha. Hali bu yerda hech qanday bir mulki yoki bir shartnomaviy kelishuvlar yoki nimalar munosabatlar hali hech narsa yo'q. Bu faqat loyiha xolos va bu g'oya. Va g'oyani kecha biz birinchi ko'rinishini Toshkent viloyati hokimiga biz taqdimotini o'tkazdik. Ya'ni biz u kishiga aytdikki, mana shu kompaniya bu kompaniya
ilgari mana shu mana shu mana shu ishlarni qilgan. Va bizga bu kompaniya o'sha sanoat zonasi va uylarni qurilishi va Toshkent shahriga o'sha hududdan bir relsda yuradigan monorels deydi, monorelsda yuradigan o'sha tramvay liniyasini qurish bo'yicha demak biz bularni taklif qilganmiz deb aytdik. Va keyin o'sha sayt e'lon bergan, ha mana shunday taklif. Ya'ni bu loyiha agar amalga oshadigan bo'lsa, qiymati haqiqatda 10-15 milliard dollarga boradi. Va eng kamida bu loyihani qurib bitkazishga 10-15 yil vaqt ketadi. Endi bu korxona, bu tashkilot investor emas yoki yana ya'ni qurilish bilan shug'ullanadigan tashkilot emas. Bular arxitektura, dizayn ishlarini bajaradigan tashkilot va biz bularni elchixona, ya'ni AQSh elchixonasini tavsiyasi bilan biz bular bilan muzokaralar olib borganmiz va ularni o'sha Amerika Qo'shma Shtatlarida qilgan ishlarini ko'rdik, ularni Germaniyada qilgan ishlarini ko'rdik va hokazo va hokazo ishlarini ko'rib, tekshirib, ana undan keyin biz bular bilan muloqotga kirishganmiz. O'zi mana ishlarini ko'rdik deb aytyapsiz. Bu kishining ishlarimi yoki kompaniyaning ishlarimi? Bu kishini o'zlarini o'sha shaxsiy dizaynerlik ishlarini ko'rib bordik. Yana bir savol tug'iladi. Mana shu loyihani biz aytayotgan mana shu kompaniya qiladimi? Yoki bu kishi qiladimi? Bu kishi qiladilar. Bu kompaniyaning aloqasi yo'qmi? Bu kompaniyaning ham aloqasi bor. Bu kompaniya bu kishiga tegishli kompaniya. Xo'p, mana shu kompaniya 40 yildan beri faoliyat yuritadi, shunaqami? Endi uzrayman, savollar yana takrorlayman. Mana kirish so'zimda ham aytdim. Bu kompaniyani biz na saytini, na bu haqida ma'lumot topa olmadik. Marhamat, o'zlari bir javob bersangiz. I told him earlier that bizning veb-saytimiz 7 yil avval faoliyatini to'xtatgan. O'zimizni reklama qilishga, ko'rsatishga ehtiyoj bo'lmagani uchun veb-sayt yuritmaganmiz. Odamlar bizga loyihalarni tayyorlab berish bo'yicha o'zlari murojaat qilishadi. Ya'ni uni veb-saytga qo'yib, reklama qilishga bizda ehtiyoj yo'q. Hozir qo'limizda 28 ta Smart City'ga bog'liq arxitektura ishlari bor. Shundan 14 tasi Kongo Demokratik Respublikasiga bog'liq. Mana bu kompaniya mana bizani aytayapti. Biz ham o'sha elchixona orqali, u elchixonaning rekomendatsiyasi orqali bularga chiqqanmiz. Ya'ni elchixona bizga aytgan, mana shu korxona nima qilishi mumkin, dizaynda yordam berish mumkin sizlarga deb aytgandan keyin biz bularga o'sha nimalar orqali chiqqanmiz. Xuddi shunaqa narsa. Ya'ni bular agar misol uchun shubhali yoki bir narsa qilishi mumkin bo'lsa, u qanaqa bir yer olayotgani yo, joy olayotgani yo, bular faqat arxitektura dizayn kompaniyasi. Bu arxitektura dizayn kompaniyasi haqidagi agar bizni ma'lumotlarni aytadigan bo'lsak, bularni qilib o'tgan ishlari, ya'ni qilgan ishlarini, rezyumelarini biz ko'rdik. Ya'ni qaysi kasalxonalarni qurgan, qaysi universitetlarni qurgan, qaysilarini ko'rib, boshqa qilib, bular bilan ancha deyarli 1 yildan beri suhbat olib boryapmiz. Mana shu kompaniya, mana hozir nima qilaylik? Shu loyihalashtirilgan, dizaynni qilgan qaysi nimani mana internetdan ko'rsatish oladi? Mana biz qilganmiz. Mana biz bilan shartnoma, mana bizni shu yerda bular qayd etib ketishgan deb ko'rsatish oladimi? I have a wall of plaques in my office. Ma'lumotlarni berishimiz mumkin va bu ma'lumotlar Virginiyadagi ofisimizda bor. Bizning loyihamiz asosida hukumat bilan birgalikda qurilgan kasalxonalarni birma-bir ko'rsatishga tayyormiz. And so I don't have all the plaques shown anymore. I sold it to a doctor in Miami. I sold it two almost 3 years ago. Yeah, I sold. Uch yil oldin sotilgan bu uyda. Shu biz qurgan uylar bo'ladi. Yo'q, hozir I moved to Florida. This is a project or built already? These are pictures of it. It's already done. These are pictures of the finished product. These are real pictures. Qurib sotib bo'lingan do'st. Demak, bu nima?
tushunarli uylarni loyihalarni qilgan. Endi aqlli shahar bo'yicha bir katta bir loyihasini Saudi Arabistonida rejalashtirilgan, planlashtirilgan va Saudi Arabistoni buni endi qurish arafasida. Ariyotdagi bir kompaniyaga qiymati 350 million dollarlik smart cityning ishchi rejasini tayyorlab bergan edik. Lekin uning egasi pul topa olmagani bois yerni sotib yubordi. So I did the master plan in 200. Hozir bular faqat sizga oldin qurgan loyihalari bor-ku, qurgan. Ya'ni bularni arxitekturasi orqali qurilgan binolarni videolarni, rasmlarini internetdan ko'rsatib berish orqali xolos. Shunda mana o'zligi misol uchun qanaqadir u kompaniyada bizga buni qilib bergan. Chunki bular servis ko'rsatuvchi kompaniyada. Mana shu xizmat ko'rsatuvchi. Mana shu aqlli shaharni biz qilganmiz deb ko'rsata oladimi internet? Qaysi shaharda bo'lsa? No, biz faqat dizayn ishlarini qilganmiz. Hali qurib bitkazilgan smart shahar yo'q. Faqat bular hozir dizaynni qilgan xolos. Ha, dizayn qilingan. Lekin qurib amaliyotda yo'q. Chunki smart city loyihalari o'sha 2017-yildan boshladik deyshar. Yo, smart city bo'yicha hali bitgan smart city yo'q. Bular qilgan smart city yo'q. O'sha Democratic Republic of Congo da loyihalashtirilgan loyihalar turibdi, lekin qurib bitkazilgan joyi yo'q. O'zingizning xulosangiz qanaqa bo'lib turibdi? Mani xulosam haqiqatda bular o'sha sayt yo'qligi meni ham shubhaga qo'ydi, ochiqini aytaman. Kecha ham rosa so'rab boshla qilib keyin qilgan ishlarni bittalab titkilab, xuddi sizga o'xshab mana va shu uyi ko'rdim, qurganini. Keyin internetda o'tirib o'sha qurgan kasalxonalari bor-ku, bitta-bitta Germaniyada qurgan kasalxonasini, Floridada qurgan kasalxonasini, elchixonada qurgan kasalxonalarini ko'rdim. Keyin bugun mana elchixonaning o'zi bularni taklif qildi. Ertalab uchrashuvga bordim. Ya'ni elchixona ham bularni qilayotgan ishi haqida xabari bor va bularni o'sha kelishuvlariki, ya'ni elchixonadan sizlarni bu loyiha boshlanayotgan loyiha uchun mana bu yordamlarni biz bera olamiz, mana bu moliyaviy yordamlarni bera olamiz degan narsalarni elchixona ham bular bilan kelib rasmiy uchrashgandan keyin ham meni ancha xotirjam qildi. Undan tashqari o'sha bular O'zbekistonda o'sha o'zini vakolatxonasini, firmasini ochishi, keyin bularni o'zi bitta yana sheriklari bor edi, yoshlari bulardan bir yosh kichkina, o'tgan yil vafot qildilar ular. O'sha amerikalik. Bular bilan biz deyarli 2 yildan shu Zoom orqali gaplashib boshqa qilib nima qilganmiz. Endi bizga bularni loyihalashtirilgani loyihalariga investor jalb qilishimiz osonroq. Nimaga desa, chunki bizlarning maqsadimiz bu yerda arzon uylar qurish. Arzon uylar qurishda men endi o'zim ham Amerikada o'qib, xabaringiz bor, o'sha yerda ko'p yil yashaganman. Bizlarning maqsadimiz bu yerda 17 ming, 18 ming, 20 ming dollardan boshlanadigan uylar qurish. Bularda o'sha mana chizmalarini biz ko'ramiz, shu uylarning chizmalari bor, rejalari bor. Bizga shu qiziq. Uni biza o'sha hayotga tatbiq qilishdi, chunki biza o'tdi ochig'i shahardan tashqarida ancha uzoqda bo'lgan joy bo'lganligi uchun arzon uy joylar qilmoqchimiz. Aynan bu kompaniyani bizga jozibador bo'lib ko'ringan joyi bular aytayaptiki, biz avvalambor ishni mahalliy xom ashyodan qurilish materiallari ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishdan boshlaymiz ishni. Ya'ni bunga biz yechim beramiz. Bunga yechim bermasdan turib biz arzon uy qura olmaymiz degan gaplari. Va bular qurgan uylarni o'sha kecha ham mana Atilabdan biz bittalab kirib ko'rib chiqdim. 450 dollardan, ya'ni tannarx chiqyapti. Butun ichidagi remontlari bilan, hatto idish tovoq yuvuvchi mashinasi, xolodilnik, mebellar hammasi bilan
ularni uyi o'sha Amerika stilidagi uyi $450 chiqyapti. Ha, demak 1 kvadrat metri $450 shu haligi ta'mirlangan holatda. Ha. Ya'ni mana shu taraflarni bizni e'tiborimizni tortyapti. Ya'ni biz orzu qilyapmizki, niyat qilyapmizki, mana shu yerda shunaqa arzon uylar bo'lsa-ki va bularni loyihasini ichida shunday qurilganki, ichida mana hozir ko'rsatib berdi. Mana misol uchun Saudiya Arabistonining, what is the Saudi project? Oh. Saudiyanikida mana ko'rsangiz bo'ladi. Bular aytayaptiki, bizning loyihamiz o'sha uylarni $450 $450 degi, demak, tan narxi ichida bu yerda universitet qurish, bog'cha qurish, kasalxona qurish va o'sha yong'inga qarshi ofislarni qurish buni ichiga kiradi deyapti. Tushunarli. Ya'ni shaharchaning ichiga. O'zi avvalambor shunchalik, ya'ni buni ketiga tushib, shuncha savollar berayotganingizga rahmat. Endi biz ham ya'ni tashkilotimizni bilasiz, biz ham nodavlat tashkilotimiz, ya'ni byudjet tashkiloti emasmiz, biz ham tashabbuskormiz. Ya'ni biz ham davlatga buni bir tashabbusini olib chiqyapmizki, kelinglar mana shunaqa bir shaharcha qursak-ku, ham odamlar ish bilan ta'minlansa, ham bu yerda bir qurilish bo'lsa, arzon bo'lsa, arzon bo'lsa va u shahar bilan o'sha tramvay liniya orqali, tez yurar tramvay liniya orqali ulansa. Bugun mana bular bittaligini eshitib, Turkiyaning Dovush Group kompaniyasi ham keldi. Bugun muzokara o'tkazdik. Ya'ni Dovush Group nima deyapti? Agar bu ya'ni bularning qiziqligi bizga nimada? Bular xalqaro tashkilot bo'lganligi, bularni bu yerda loyiha qilayotganini u turk kompaniyasi eshitib, bugun uchib keldi bular. Bugun uchib keldi va muzokara o'tkazdik. Ya'ni bular aytayaptiki, loyihani sizlar qilyapsizlar, shu temir yo'li qismini bizga beringlar deyapti. Dovush Group kompaniyasi Turkiyani internet kirib ko'rsanglar bo'ladi. Ya'ni xalqaro darajadagi bunaqa arxitektura kompaniyalarini bizga qiziqlik tarafi shundaki, bula qilganidan keyin investitsion jozibadorligi oshadi. Shunisi qiziq. Ya'ni uni arzonligi, uni xalqchilligi va hokazo va bu yerda o'sha universitet qurilishi, kasalxona qurilishi, bog'cha, maktablarni qurilishi, ya'ni inson o'tdi yashaganidan keyin iloji boricha shu shaharchaning ichidan chiqmasligi. Ishga bordi, keldi, kasal bo'lsa kasalxonaga bordi. Bolalar o'sha yerda bog'chaga boryapti, nima qilyapti? Shunaqa. Men aytmoqchi bo'layotganimki, bularning qo'lida shu uylarni qurishga ishlanmalar borligi bizga shu qiziq, ya'ni uni mana qo'lida ancha qog'ozlar turibdi, shu qog'ozlarda shularni kecha bittalab olib chiqib o'zim yana aldanib qolmayapmizmi degan ma'noda ancha tekshirdik kecha biz ham. Mana aytaylik, bitta uyni qurish yoki shifoxonani qurish nima boshqa narsa? Albatta. Aqlli shaharni qurish umuman boshqa narsa. Albatta, shunaqa. Men misol uchun jurnalist sifatida birorta mana shu ularda shu dizayn loyihalari asosida qilingan nimani ko'rmadim-da hozir. Yana ko'rdingiz-ku? Yo, endi bu qog'ozdagi bir loyihada bu qachonki amaliyotga tatbiq qilinsa? Yo, aqlli shahar bo'yicha yo'q. Haqiqatda shunaqa. Ya'ni bu aqlli shahar bitta uy qurishdan, shaharni qurishdan keskin farqli. Albatta, albatta. Katta milliardlab summalar haqida gap ketyapti. Bu yerda uzr, gapingizni bo'laman. Biz faqatgina bular bilan chegaralanib qolmaymiz. Albatta, bizda bu yerda eng kamida niyatimiz 20 ta lot. O'zi aslida biz ham umrimizda hali smart city qurmaganmiz. Biz ham bu aytayotgan narsamiz bu niyat, bir orzu, istak, g'oya. Va atrofimizda mana shu g'oyaga atrofiga biz bilan hamkorlik qilayotganlarni jamlayapmiz. Bugun ertalab mana turk kompaniyasi bilan muzokara o'tkazdik shu smart city qurish bo'yicha. Ya'ni biz bu yerda bular bilan ham hamkorlik qilamiz, boshqasi bilan ham bu 10 yil 15 yillik loyiha. Muhtaraki mana shu loyihalarni eksperiment sifatida bir boshqa loyihachilarga ko'rsatib ko'rdinglarmi? Haqiqatan mana shu loyiha to'g'rimi? Mana shu loyiha bo'yicha qurilsa, haqiqatan aytganda 18 ming, 20 ming
dollar atrof uylar qurish mumkinmi degan. Biz ya'ni bu faqat loyiha bilan ish bitmaydi-ku. Ha, albatta. Yerda bu texnik shartlar bor, yer va unga ketadigan qurilish materiallaridan tortib, inson resurslargacha bo'lgan katta bir zanjir yotibdi-da. Hech buni biz o'zingizlar uchun qandaydir mutaxassislar, boshqa mutaxassislar o'tkazib ko'rdinglar. Faqat o'zimiz uchun, balkim buni keyin agar chaqirsanglar xursand bo'lamiz. Keyingi hafta tayyor bo'lyapti. Bularni berayotgan bu takliflari biz uchun taklif. Uni ko'rib chiqdik. Kecha buni taklif sifatida bosh vazirga ko'rsatdik. Lekin bulardan boshqa hozir yana bir turk kompaniyasi prezentatsiyalarni tayyorlagan. Ya'ni 4 oy davomida, ular 1 yilda tayyorlagan bo'lsa, biz ularga 4 oy oldin aytganmiz. Qani takliflaringizni beringlar. Ularning takliflari ham keyingi hafta tayyor bo'ladi. Uni ham olib kelamiz yoki Zoom orqali uni ham gaplashamiz. Ya'ni ularni taklif qanaqa, bularnikini ko'ramiz. Ularniki qanaqa bo'lish, ya'ni ular ko'proq u yerda 5 ta sanoat zonasini majmualarini ishlab chiqishyapti. Va o'sha siz aytgandek, buni qay darajada iqtisodiy rentabelligi o'z umuman bu yerda mumkinmi, mumkin emasmi? Bu haqida biz turk kompaniyasi bilan alohida bittasi bilan gaplashyapmiz. Bundan tashqari yana bitta kompaniyalar bilan. Ya'ni bu yerda o'sha siz aytgandek bir nechta kompaniyalarning ma'lumotlari jamlanib turib, endi buni orqasida bu kichkina loyiha emas, albatta buni hali davlatga taqdim qilgandan keyin davlatda ham mingta chig'irig'dan o'tadi. Demak, hali tanlov davom etadi. Ha, albatta davom etadi. Bu o'z ya'ni bir pasda bo'lib qolmaydi. Agar taklif qilsanglar, keyingi turk kompaniyasini ham xuddi shunaqa loyihalarni olib kelib, uni ham bir sizlarga ko'rsatamiz. Rahmat. Vaqtingizni ajratib kelgan uchun sizlarga rahmat. Sog' bo'linglar. Sizlarga rahmat. Rahmat. Thank you very much. Guvohi bo'lganingizdek, sayti, ro'yxatda o'tgan manzili, telefon raqamlari, hattoki elektron pochtasi bo'lmagan va shu paytgacha birorta aqlli shahar qurmagan kompaniya Nurafshonda aqlli shahar qurmoqchi bo'lyapti. Bunday ta'bir joiz bo'lsa, shubhali kompaniyaga 15 milliard dollarlik loyihani ishonib topshirish mumkinmi? Fikrlaringizni izohlarda qoldiring.